14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlar, qolaversa, barcha yurtdoshlarimizni muborakbod etamiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Barcha yurtdoshlarimizni 14-yanvar Vatan himoyachilari bayrami bilan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi qo'riqlash xizmati nomidan tabriklayman. Bayramingiz muborak bo'lsin. Yurtimiz tinchligi, fuqarolarimiz xavfsizligini ta'minlashda xizmat olib borayotgan barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarini Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasida xizmat olib borayotgan yosh xodimlari nomidan 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan muborakbod etamiz.